إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين lla olloh subhana va taolo bizni o'ziga ibodat qilishlik uchun yaratdi va insonlarni yaratib ularni shunday tashlab qo'ymadi balki ularga payg'ambarlar yubordi kitoblar tushirdi va hayotda xuddiki olloh taolo o'zi xohlaganday yashashlikni bizga buyurdi hech bir kishi o'zi bilganicha ish qilishligi o'zi birgalikda nima qilsa xohlasa qilaverishligi bu alloh subhana va taolo yaratgan maqsadga xilof ish bu xuddiki alloh taolo koinotdagi bo'ladigan ishlarni o'zini qonuni bilan qilganiga o'xshab bu dunyoda ham odamlarni ichida bo'layotgan ishlarni muomalalarni faqat va faqat o'zini qonuni bilan bo'lishligini alloh taolo xohladi agar kimda kim deki, mana shu qonunga teskari chiqadigan bo'lsa bu robbul alamin alloh subhanau va taologa teskari chiqqan bo'ladi alloh subhanau va taolo bizga hayotda yashashligimiz uchun hududlar chegaralar tuzib berdi va shunday bir chiziqlar chizdi bir ta'bir bilan aytsak chiziqlar chizildiki mana shu chiziqdan bu yoqqa o'tmagin agar o'tadigan bo'lsang zolim bo'lasan va unga jazolar tayyirlanadi ya'ni buni biz ilmiy istilohda huquqlar deb aytamiz huquqlar bu olloh subhanau va taoloni o'zini haqlari bor va bandalarni bir birini ustida haqlar bor biz kimni haqqi ustimizda ko'proq kimni haqqi ustimizda kamroq bu narsani o'z o'zimizcha o'z uz, hayolimizcha topolmaymiz buni alloh va taolo mana shu haqlarni bizga kimni haqqi ko'p ekanligini va kimni haqqi qanchalik darajada bir biridan haqqi bor ekanligini bayon qildi biz yuqorida aytganimizga o'xshab alloh taolo bizni yaratib shunday tashlab qo'ymadi balki bizga buyurdi va qaytardi mana shu buyruq va qaytariqlar ichida ta alloh taolo bizga huquqlarni bayon qildi biz hozir kuzatadigan bo'lsak bizni jamiyatimizda hozirgi xossatan biz hozir mana shu yashaydigan kunlarimizda huquqlar eng poymol bo'lgan vaqt desak bo'lsa kerak allohu alam hamma tomondan insoniyat huquqlari poymol bo'lgan qo'shnichilik haqlari poymol bo'ldi ota ona huquqlari oyoq osti bo'ldi do'stlikka rioya qilishlik er xotinchilik o'rtasidagi aloqalar umuman olganda hamma huquqlar zoyi bo'ldi hech bir odam huquqlarga rioya qilishlik chunki bu narsa nimadan bo'ldi biz dindan uzoqlashib ketganligimizdan bo'ldi shariatdan uzoqlashib ketganligimizdan bo'ldi yaqinda men bir doktorni bir e, youtubeda bir gapini muhozirasini eshitib qoldim dunyoviy doktor kishi u kishi lekin bir hikmatli gapni gapiryapti ekan xitoy devorlari haqida gapirib turib xitoy devor qilgan dushmanlarni kirgizmaslik uchun ya'ni dunyoda eng uzun devor e, deb turib bir qancha vaqtlar unga odamlarni jalb qilib qancha mehnat bilan devor qurgan maqsad dushmanni kirgizmaslik uchun lekin mana shu yuz yilni ichida devor di qurgandan keyin yuz yilni ichida dushmanlari ya'ni mangollar ularga uch marta hujum qilib bostirib kirgan kirganda ham haligi devorlarni buzib yo ustidan sakrab kirmagan ekan devorlarni eshigidan kirib kelgan haligi qorovul turgan kishilarga pul bergan o'tkazib yuborgan u devor qirishni o'rniga odam tarbiyalashni esdan chiqargan biz hozir mana shu holatga kelib qoldik odam tarbiyalash degan narsa bizda yo'qolib ketdi masjidlar qurishlik masalan hammamizni ko'zimizga katta ish bo'lib ko'rinadi madrasa qurishlik katta ish bo'lib ko'rinadi lekin masjid qurishlik madrasa qurishlik bilan din rivojlanmaydi din mana shu mashidni ichidagi kishilar bilan rivojlanadi madrasa ichidagi toliblari bilan rivojlanadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni madrasalari qanaqa sharoitdagi madrasa edi madrasa o'zi bormidi rasulullohni madrasasi hayot edi rasulullohni hayotlari madrasa edi sahobalar ilmni rasulullohdan yashab o'rganishdi rasulullohni masjidlarida agar yomg'ir yog'sa loyga sajda qilishardi yomg'ir yoqqan paytda ustilariga suv tushib sajda qilayotgan joylari loy bo'lib qolardi lekin o'sha masjiddan chiqqan kishilar dunyoni qo'lga olishdi butun dunyo ularga pul berib yashadi musulmonlardan hamma qo'rqdi quyosh islom ummatiga chiqib islom ummatiga botdi mana shu holat endi hozirgi holatimizda qanday holatga kelib qoldik o'sha qur'on turibdi hali ham o'sha hadis hali ham bor demak bizda de mana shu narsalar yo'qolib ketdiki jamiyatni tarbiyalash degan narsa yo'qolib ketdi jamiyatni buzilishligini eng buzilishligi jamiyatda oila buzilishligi bilan bo'lar ekan bu narsani anglagan yahudlar din dushmanlari eng katta kuchini oilani buzishlikka harakat qilib o'sha narsaga qaratdi chunki jamiyatda chiqadigan shaxslar oilani ichidan bu oila xuddi zavodga o'xshaydi ok odam ishlab chiqaradigan zavoddek u zavod qanday bo'lsa o'shanday o'zini mahsulotini chiqaradi fabrika qanday bo'lsa o'zini mahsulotini shunday chiqaradi bu erkak bilan ayolni o'rtasida bo'ladigan bir hukumat mana shundan keyin odam chiqadi qanday bo'lsa shunday chiqadi mana shu narsani hozir biz voqelikka e'tibor beradigan bo'lsak tamomiy yuzga yuz buzilish arafasiga kelib qoldi o'sha uchun ham faqat oila buzilishligi oila buzilishligi savollar faqat taloqdan xulov qilishlikdan eri xotinni tashlab ketgan qaramay qo'ygan xotini eriga itoat qilmagan u bo'lgan bu bo'lgan nihoyat darajada buzilish cho'qqisiga chiqqan desak ham bo'ladi men ehsoiyatlarni bir tekshirib qaradim misr misrda har olti minutda bitta taloq holati bo'lar ekan har olti minutda bitta taloq bo'ladi bu nihoyat darajada musulmonlar ichida işte bir fojia bunday olganda taloq degani bu er bilan xotinni o'rtasini ajralib ketishligi degani u taloq bo'lsa osmon uzilib yerga tushmaydi to'g'ri lekin bu nimaga dalolat qiladi huquqlar zoyi bo'layotganligiga dalolat qiladi undan ham yomoni oila o'zi tamoman yemirilib bitib bo'lgan hali bu taloq bo'lmagan oilalarni ahvoliga kirib agar <laughs> tekshirib qaraladigan bo'lsa oilada islom hayotidan hech narsani ko'rmaydi inson o'g'illar qizlar voyaga yetgan qizlar qanday holatda yuribdi uyni ichida ota onalar faqat bolasini qornini to'qlash ota onani vazifasi degan hali qilganlar ham shuni qilyapti hech kim bolasini olloh va rasulini yo'liga mos qilib turib islomga xizmat qiladigan qilib turib tarbiyalash degan narsani o'ylaydigan kishilar juda judayam kam bo'lib qoldi ya'ni bor alhamdulillah lekin nihoyat darajada jamiyatda bular topilishi qiyin bo'lib qoldi sufiyani suriy masalan imomlardan islomda eng ko'zga ko'ringan immalardan sufyani sauriy abdulloh ibn muborak imoml buxoriy imom shofiy bularni onalari shu darajagacha yetkazgan yetimlikdan katta bo'lgan imom shofiy rohimaullohni yoshligida otasi dunyodan o'tib ketgan onasi tarbiyalagan shu kishini lekin shofiiy qilib chiqargan mana shunday shofiydek kishi qilib chiqargan abdulloh b ham xuddi shunday bo'lgan va hokazo va hokazo imomlarga qaraydigan bo'lsak shunchalik tarbiyada chiqqan katta katta imomlar shularni onalari tarbiyalagan bizda mana shunaqangi jamiyatga e'tibor berish degan narsa yo'qolib ketdi aksincha buni buzish buni buzadigan eng vositalar cho'qqisiga chiqdi desak ham bo'ladi mana bu internet tarmog'ida bo'layotgan ishlar kinolar teleseriallar teleserialni ishi shu oilani buzishdan iborat boshqa narsa emas faqat fohishalikni o'rgatadi teleserial ko'rgan ayol ko'rgan erkakda qalbida fohishalikdan urug' ekilinadi u keyin boshqa narsalarni quvvati bilan yana ko'karishni boshlaydi eri bor ayollar bemalol boshqa erkaklar bilan gaplashishlik oddiy bir holat qilib ko'rsatadi teleseriallarda eri bo'lib turib boshqa erkaklar bilan gaplashishligi boshqasini yaxshi ko'rib qolib u bilan turmush qurib ketishligi juda yam oddiy holat juda oddiy holatki o'sha o'sha zinoga olib borayotgan yo'llar hammasi ochilinadi mana bu narsa bu atay qilinadi bunga pul sarflanadi bu narsani orqasida katta katta kuchlar turadi ayni ramazon oyiga to'g'irlab turib o'sha kinolarni olib kelib o'sha uşa, o'shanga uşa, hadya qiladi o'zlaricha bu aktyorlarni gaplari bor men ramazonda bir nimamni xalqqa hadya qilaman kinomni deb o'sha kinolar bu narsalar orqali bizni jamiyatni musulmonlarni buzishlikka olib kelyapti bu narsaga erishib bo'ldi desak ham bo'ladi masalan eng din tarqalgan joy arablar bo'ladigan bo'lsa arablarni ahvoliga qarasangiz mana shu ahvolda biz endi o'zimizni o'nglashligimiz uchun nima qilishimiz kerak boshqa gap yo'q dinga qaytishimiz kerak iymon keltirishimiz kerak ollohga qaytishimiz kerak agar ollohga qaytmasak hech qachon o'nglanmaymiz mana shu xorlikda orqaga ketsak ketamiz hech qachon oldinga chiqilinmaydi eng katta bizni vojibimiz vazifamiz mana shu jamiyatda o'nglash bo'ladi chunki xilofat bo'lsin katta jamiyatlar bo'lsin odamdan tashkil topadi odam bo'lmasa askar bo'lmasa u qanaqangi qo'shin bo'ladi g'ishtlar bo'lmasa qanday imorat tikka bo'ladi mana shu biz qurmoqchi bo'lgan imoratni g'ishtlari har bitta shaxs bo'ladi o'sha mana shu bu shaxslar qanday holatda katta bo'lyapti hozir hammasini qo'lida telefonlar bor hammasini qo'lida judayam achinarli holatlar bu narsani agar e, yaxshilab tekshirib qaralinsa yoshlarni ko'rib yurgan narsalari ularni qayoqqa ketayotganligi kiyib yurgan kiyimlariyu o'zini tutishi buzuqlik vositalari buzilish buzilib ketish vositalari juda yam rivojlanib ketgan mana bu qo'lidagi telefonlar butun buzuqlikni uyasi hech yaxshi narsani ko'radi deysizmi shu telefonda keyin yani odam ichi to'la fasod bo'lsa u yosh bolani nima qaytaradi uni qo'liga olib berib qo'ygandan keyin nima qaytarish mumkin u qiz bolani nima qaytaradi undan qaysi ota ona shu narsaga bola nimani ko'ryapti deb turib shuni tekshirib yaqinda men bir kishi bilan uchrashib qoldim aytyaptiki bolani tarbiya qilish uchun kechqurun qo'ldan telefoni olib qo'y deydi ya'ni o'zi undan ham ko'ra yaxshiroq telefon bermaslik kerak o'zi agar bergan bo'lsangiz nimaga ishlatayotganligini ko'rish kerak uni biz bilmasak uni nimaga ishlatayotganligini mana shu narsa jamiyatni buzilishlikka olib kelyapti o'shani biz yetishtirib chiqqan chiqargan mana shu g'ishtlardan jamiyat tashkil topdi hozir shu jamiyatda ana endi taloq qilishlik va hokazo va hokazo ishlar shundan chiqyapti aneni uylanadi uylangandan keyin uch to'rt kun yashagandan keyin yoqmay qoldi men o'ylaganday emas ekan deb bemalol ajrashib ketish bo'lyapti ha desa yoqmadi menga deydi bu nima uchun uylandi o'zi bu quruq shahvat uchunmi bu oila degan narsa o'zi arab tilida usra deyiladi usra deganligi o'zi asaro kalimasi ya'ni quvvatdan olingan quvvat bilan bog'langanligi uchun usra deyilgan bu alloh va taolo oila haqida aynan nikoh haqida aytgan paytda qur'onda misaqon g'olizo deb ismladi buni misaqon g'olizo degani judayam qattiq va'da degani biz vadaga vafo qilishlikka buyurilganmiz y ey iymon keltirganlar aqdlaringga vafo qilinglar degan aqdni eng qattig'i oilaga beriladigan aqd er tomondan xotinga xotin tomondan erga beriladigan aqd mana shu narsaga vafo qilinglar degan qani vafo yani, demak biz qaytishimiz kerak allohga qaytishimiz kerak bu uchun haqlarni bilishligimiz kerak bo'ladi erni xotin ustida haqlari bor xotinni erni ustida haqlari bor olloh subhana va taolodan so'rab mana shu haqda ozroq suhbat qilmoqchi bo'ldik bugun suhbatimizda <coughs> xotinlarni ustidagi erlarni haqlari to'g'risida aytmoqchiman chunki bundan boshlaganimiz sababi alloh subhana va taolo aytgan qur'onda ar rijalu qava erkaklar ayollardan ustun degan ya'ni oilada ro'zg'or boshi er bo'lishi kerak degani xuddi shuni buzish uchun oilada ayol kishi bilan erkak kishini huquqi teng deb chiqdi birinchi din dushmanlari undan keyin huquq ayol kishiga ko'proq berildi mana g'arbda shu narsani shohidi bo'lyapmiz ko'ryapmiz odamlar yashayapti şey birinchi o'rinda ayol turadi ikkinchi mushuk uchinchi kuchuk to'rtinchi erkak turadi deydi ya'ni bu judayam mashhur ularni ichida mushuklarni va kuchuklarni ularni izzat obro'yi erkakdan ko'ra oldin ustunda turar ekan ya'ni buni bu nima uchun qilingan bekorga emas bu bu jamiyatni buzish uchun olloh subhanava taolo qo'ygan o'rindan boshqa yerga olib qo'yish bu olloh taolo aytdiki erkaklar ayollarga ustun degan ro'zg'orda gap erkak kishini gapi bo'lishi kerak farzand bir joyga bormoqchi bo'lsa otasidan so'rab borish kerak onasidan emas otasidan so'rab ish qilish kerak qiz bola turmushga chiqmoqchi bo'lsa erkak kishi kimga bersa shunga tegadi qiz bola agar shu rozi bo'lmasa u nikohi botil degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaysiki ayol kishi agar valisini roziligisiz nikohlansa uni nikohi botil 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 uch marta aytganlar nima uchun chunki al rijal erkaklar ayollardan ustun ular boshliq bu narsani alloh subhanava taolodan so'rasin kim bunday de qildi deyotgan bo'lsa agar chunki olloh shunday yaratgan olloh ayollarni mana shunday holatda yaratdi erkaklarni mana shunday holatda yaratdi merosni ham o'zi xohlaganday taqsim qildi olloh taolo va jamiyatda eng isloh bo'ladigan eng adolat Adam, eng rahmat bo'lgan hukm olloh subhanava taoloni hukmi kim ollohdan ko'ra hukmda yaxshiroq agar ollohdan ko'ra boshqa hukm bor degan odam bu iymonini yangilash kerak ollohni hukmidan ko'ra boshqa hukm yo'q bo'lishi mumkin ham emas aynan shu narsaga ular birinchi pog'onasida hayotda birinchi pog'onasida ayol bilan erkakni huquqi teng degan o'zlaricha rahmlik adolatlik bir e, davoni ko'targan kishilar bo'lib turib kirib kelishdi mana shu bilan keyin jamiyat buzilishligi boshladi ya'ni alloh subhana va taolo ayollarni o'zi asli ayolni erkakdan yaratdi shuning uchun ham arab tilida de, mar'atun deyiladi mar'atun erkak kishi marun deyiladi ayol kishi mar'atun ya'ni bu ayol erkakdan olinganligi uchun bo'lib ham erkakni qaburg'asidan vajaala minha zavjaha erkakdan shu bitta erkakdan uni ayolini yaratdi ilayha maqsad nima erkak erkakka ayol kishi sakan bo'lishligi uchun demak ayolni yaratilishligida de, maqsad er xotinchilikda xotinni maqsadi xotinni o'rni erkak kishiga sakan bo'lishi kerak nima degani sakan degani sakan arab tilida sukunatdan ya'ni xotirjamlik bo'lishligi uchun erkak kishi xotinini oldiga borgan paytda bir xotirjamlik sezish kerak uyga kirgan paytda xotirjamlik sezish kerak agar uyga kirgan paytda tashvish bo'lib xotirjamligi ko'chada bo'lib ichkariga kirsa xotirjamligi yo'qoladigan bo'lsa bilib qo'ysinki o'sha ayol o'sha ayol kishi o'zini maqsadini qilmayapti degan u uchun yaratilingan maqsadda turmayapti u yana olloh subhanava taolo liyaskun ilayha deb aytdi ilayhi maaha demadi ya'ni ayol bilan birga bo'lib turib sukun bo'lish ilayha degani hatto erkak kishi ko'chada tashqarida dalada das, de, yurgan paytlarida ham xotini uyda turganligidan xotirjam bo'ladi degani uyda xotinim bor pulizga bo'lsa pul mablag' bo'lsa xotiningiz borligi uchun xotirjam bo'lasiz uyda farzandlaringizga xotiningiz qarab turganligi uchun xotirjam bo'lasiz qarri ota onangiz bo'layotgan bo'lsa xotinim borku deb xotirjam bo'lasiz moli dunyoyingiz uchun xotiningizga xotirjam bo'lasiz va hokazo shuning uchun ilayha deyilgan xotinidan shubhalansa uni to'shagidan shubhalansa kishi uni omonatidan shubhalansa pulini o'g'irlab qo'ysa xotini masalan o'g'irlab ishlatib yuborsa undan xotirjam bo'lmasa odam o'g'irlab turib o'zinikilarga uyoqqa bu yoqqa berib yuborsa eridan so'ramasdan masalan demak u unaqangi hayotda bir xotirjamlik bo'lmaydi erkak bilan ayol o'rtasidagi eng bog'lab turadigan rishta bu birinchi o'rinda shu sakan bo'lishligi erkak kishi xotinga xotirjam bo'lishi kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishidan oldin rasulullohga xoli qolishlik yaxshi ko'rsatilingan rasululloh sollallohu alayhi vassallam hirog'origa borib turib oylab ibodat qilar edilar oylab va shu uchun o'zlariga ozuqa oldlar yeydigan narsalarini olib g'orda bir o'zlari qolib turib faqat ollohga ibodat qilgan va uylariga qaytib kelardilar uylariga kelgan paytlarida hadicha onamiz u kishini yana qancha e, vaqtga kerak bo'lsa shuncha yetarli ozuqalarini tayyorlab berib sharoitlarini qilib berib yana jo'natardi hadisha onamiz o'sha uchun ham shunchalik oqila rasulullohga o'zini hayotini bag'ishlaganligi uchun ham uçun, u kishini shunday ajrini alloh taolo komil qilib berdi hattoki vahiy kelgan paytda rasululloh juda qattiq qo'rqib ketdilar farishta kelib turib rasulullohga o'qi dedi o'qi dedi nimani o'qiyman men o'qishni bilmayman deganda g'orda bo'yragi bu, bu, qisdilar bir qisdilarki hatto rasulullohga bir qiyinchilik yetib qoldi shunda uylariga keldilar qattiq qo'rqib ketgan edi rasululloh meni o'rab qo'yinglar o'rab qo'yinglar deb aytgan aytdilar rasulullohni o'rab qo'ydilar keyin o'zlariga kelgandan keyin ancha o'zlarini bosib olganlaridan keyin bo'lgan voqeani aytib berdilar shunda hadisha onamiz judayam rasulullohni xotirjam qilib qo'ydi siz xotirjam bo'ling sizga hech narsa yomonlik tegmaydi degan deganollohga qasamki olloh sizni hech qachon sharmanda qilmaydi bir yomonlikka uchratmaydi degan ya'ni ayol kishi hali unga ke vahiy kelgan emas bir kitob o'qib olim bo'lgani yo'q lekin rasulullohni ishlaridan mana shu narsani u kishi aytdilarki chunki siz nihoyatda yaxshi odamsiz degan rasulullohga ya'ni umumiy qilib aytganda shu gaplarni aytgan qarindoshlarga bordi keldi qilasiz qiynalgan odamlarga yordam berasiz va hokazo va hokazo rasulullohni xulqlarini sanab turib bunday kishi hech qachon xor bo'lmaydi degan ya'ni xotin kishi mana shunday bo'lishi kerak ani bu sakan degani er ko'chadan charchab kelgan paytda uyda sakan bo'lmasa uni teskarisi bo'lsa ko'chadan yaxshi bir kayfiyat bilan uyga kirgan paytda kirgandan g'avg'a boshlansa ko'chaga chiqib ketsa odam yuragi shod bo'lib yursada uyga kirgani bezillab qolsa erkak kishi demak bu ayol o'zini nima uchun yaratilingan sakam bo'lishliki uchunmi shu ishini qilmayapti degani tamom nima keragi bor unaqa ayolni degani o'zini ishini qilmayotgan narsa masalan bir hayvon bo'lsa sut bermasa go'sht bermasa jum bermasa masalan mese, nima keragi bor u hayvonni nima uchun ovqat beriladi unga nimaga unga mehnat qilinadi har bir narsadan maqsad bo'ladi oddiy mana shu varaqda ham maqsad bor var, varaqda bu o'zini maqsadini qilmayotgan bo'lsa nima keragi bor buni ayol kishidan maqsad ham shu sakam bo'lishligi buni yaxshi tushunib olish kerak ayol kishi doim eriga sakam bo'ladi kirgan paytda eriga xotirjamlik bo'lishi kerak faqatgina to'shakda yotish emas ayolniki butun erini hamma holatida xotirjamlik bo'lishi kerak molida ham uni erzida nomusini saqlashlikda ham uni farzandlarini tarbiyalashlikda ayol kishi uyda o'tiribdi bekorchi degan gapni bu din dushmanlari chiqargan bekorchi deyiladi nima ish qiladi desa bekorchi ayol kishi hech qachon bekorchi bo'lmaydi ayol kishi madrasa u farzandlarni tarbiyalaydi bizga imom shofiyday imom buxoriyday abdulloh muborakdey mana shunday katta katta imalarni imomlarni chiqarib beradi bular bu uchun ayollarga tarbiya kerak u uchun erkaklar tarbiyalanishi kerak qisqasi biz huquqlarni bilishimiz kerak o'shani uchun bu oila haqida ko'proq suhbat qilish kerak deb o'yladim men chunki bugungi kundagi hozir voqedagi ko'p bizni mashmashalarimiz ko'pincha janjallarimiz oila hayotidagi muammolar bo'lyapti xotinlar eridan shikoyat qiladi erlar xotindan shikoyat qiladi turmushlar buzilib ketyapti sababi huquqlar ado qilinmaganligi uchun o'zini hududi musulmonman degan kishilar muhojirman deydi musulmonman deydi iltizomdaman de sunnatga amal qilaman degan kishilar o'zi joyi kelgan paytda o'zini qilish kerak bo'lgan narsasini qilmaydi yoki ki bir kishiga yaxshilik qilmoqchi bo'lsa kimnidir hisobida yaxshilik qilinadi bu zolim bo'lgan holatida yaxshilik qiladi kishi qilgan yaxshiligingiz zulm bilan birovni birovga qilingan zulm evaziga bo'lmasligi kerakda farzandni boqish kerak haromdan olib kelib boqsa demak u ki kimgadi zulm qilib olib kelib boshqaga yediryapti degan alloh subhana va taolo tuzib bergan shariatida zulm yo'q o'sha uchun biz hududlarni bilishligimiz kerak mana shulardan birinchisi shuning bir uchun ham men erkak kishini haqqi haqida gapirishni tanlaganimiz ham erkak kishilar ya'ni ro'zg'orda oilada qavvom bo'lishi kerak ya'ni ular boshliq bo'lishi kerak albatta erkaklar ustida ayollarni ham haqqi bor ayollar ustida erkaklarni haqqi bor lekin erkaklarni ayollar ustida de bir daraja yuqori haqqi bor alloh taolo aytadiki ayollarni ustida qanchalik haq bo'lsa erkaklarni ustida ham xuddi shuncha haq bor ya'ni er xotinni o'rtasida bir biriga sherikchilik haqlari bor masalan hurmat ayol erini hurmat qilishi kerak bo'lgani kabi er ham ayolini hurmat qilishi kerak masalan noto'g'ri jamiyatda katta bo'lgan kishilar er kishi ro'zg'orda boshliq bo'lishi kerak degani ayolini behurmat qilib gapirish kerak deb tushunadi bu g'irt noto'g'ri na narsa bu bu aynan shu olloh subhanava taolo xohlagan hayotni buzishlikka olib kelayotgan narsa erkaklar ayollar bilan teng huquqli joylar bor oilada inshaalloh ular haqida keyinroq gapiramiz masalan to'y qilish haqqi to'y qilishda ayolni ham haqqi bor erkakni ham haqqi bor qarindoshlarni hurmat qilishlik er kishi qanchalik darajada o'zini qarindoshlarini xotini tarafidan hurmat qilinishligini xohlasa ayol kishi ham qarindoshlarni eri tarafdan shuncha hurmat qilinishligini xohlaydi bu shariat mana shunday huquqlarni sobit qilgan demak er xotin o'rtasida mushtarak bo'lgan haqlar bor ikki tomon ham bir biriga teng va xos erni haqlari bor xos xotinni o'zini haqlari bor shundan birinchisi erni haqlariga keladigan bo'lsak birinchidan xotinlar eriga xizmat qilish kerak itoat qilish kerak itoat qilish ya'ni itoat qilishlik deganda qanchalik darajada itoat qilishlik kerak ma'rufda olloh subhana va taologa allohni buyruqlariga teskari bo'lmaydigan ishlarda har birida itoat qilish kerak ma'ruf bilan itoat qilishlikda endi xizmat qilishlik erini kirini yuvishligi eriga ovqat qilib berishligi va hokazo ishlar ayol kishiga vojibmi vajib vojib emasmi mana bu narsada de, ixtiroflashgan fuqaholar abu hanifa rohimaulloh va imom molik bir qavunlarida aksar ayimalar ya'ni er xotin eriga xizmat qilishligi vojib emas mustahab deyishgan mustahab deyishgan va lekin ibn habib va abu saur va hanabilalar abu bakr ibn abi shayba va aksar immalar vojib deyishgan ya'ni ayol kishi eriga xizmat qilishligi vojib xizmat qilishligi deganda nima ma'ruf bilan masalan kiyimini yuvib berishligi ovqatini qilib berishligi va hokazo va hokazo mana bu ishlar vojib degan agar buni dalillari ikkila tomonda ham dalillarini bir solishtirib ko'rsak bu majlisimiz yetmaydi bu o'tirishimiz men xulosa qilib aytaman bu masalada rojihi ayol kishi eriga xizmat qilishligi vojib degan mazhab rojih deb bilamiz nega chunki er kishi hozir olloh taolo aytdikidedi erkaklar uchun ayollarni ustida bir daraja ustunlik bor dedi agar xotin eriga xizmat qilmayotgan bo'lsa nima ustunlik bo'ladi ba'zi ayimalar aytganki erkak kishi xotiniga nafaqa beradi masalan yediradi ichiradi kiydiradi uni joy bilan ta'minlaydi xotin hech narsani o'ylamaydi nima yeymiz nima ichamiz degan bola chaqaga nima yediramiz ichiramiz ayol kishi o'ylamaydi uni u erkak kishiga topshirilgan vazifa u erkak kishini vazifasi xotinini yaxshilik bilan ma'ruf bilan yedirishligi ichirishligi kiydirishligi bunda minnat qilishligi mumkin emas chunki o'zini ishini qilyapti u men seni yediryapman ichiryapman deyishlikka haqqi yo'q chunki o'zini vojibini qilyapti biz qanday masalan namoz o'qiyapman ro'za tutyapman deyishga haqqimiz yo'qku chunki bizni bandalik haqqimiz bu hech kim haqqi yo'q men ro'za tutyapman namoz o'qiyapman deb turib minnat qilishlikka xuddi shunga o'xshagan gap bu ham bola chaqasiga men seni yedirdim ichirdim kiydirdim deyishga haqqi yo'q chunki yedirish ichirish kiydirish bu o'zi erni olloh tarafidan buyurilgan buyrug'i modomiki aqdi nikoh qildimi er yedirish kerak ma'ruf bilan kiydirish kerak joy bilan ta'minlash kerak ijara bo'lsin yoki o'zini milki shaxsiy milki bo'lsin joy bilan ta'minlashlik kerak bo'ladi er xotinni va buni evaziga xotindan nima qaytadi erga buni evaziga xotin to'shagi erkak uchun halol bo'ldi o'sha uchun Uçu ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayol kishi eri qachon uni to'shakka chaqirsa u yo'q demaslik kerak yo'q deyishligi yugdumaslik katta bir gunoh bo'ladi allohni g'azabiga uchraydi deb aytilinganda de, mana demak ayol kishi to'shak bo'lyapti buni muqobiliga erkak ayoldan foydalanyapti deyilinsa buni javobida aytilinadiki Ay, erkak ayoldan foydalanayotgan bo'lsa ayol ham foydalanadiku bu to'shakdan bu haq ikkovsini o'rtasidagi E, teng bo'lgan haq ya'ni erkak kishi qanchalik foydalansa ayoldan ayol ham erkakdan shunchalik foydalanadi erkakda ustun bir daraja bor degan narsa qayerda qoladi yana va erkak kishi uchun ularni ustida bir daraja bo'lishi kerak degan va yana erkak kishiga yedirish ichirish ta'minotlar hammasi erkakni bo'ynida bo'layotgan bo'lsa u uchun kunduzi işte bilan ishlab yurish kerak erkak kishi ko'chada yuradi yurib yurib ishlab kelsangiz uyda hech narsa yo'q uyga kelgandan keyin keyin ovqat qilish kerak bo'lsa yana meni yedirishing kerak ichirishing kerak dedi xotin yotibdi ki keyin ovqatga undab ketsangiz ko'chadan kelib u kirlarni yuvib qo'y desa kirlarni ham yig'ib qo'ygan bo'lsa bu hammasini bunda qanday bo'ladi bu oila hech qachon totuvlikka olib kelmaydi ya'ni bir qoida borki borkiya'ni usiz bo'lmaydigan narsalar ham vojib u usiz ado bo'lmasa u ham vojib bo'ladi degani nima narsaki vojibga olib kelsa u ham vojib bo'ladi ayol kishi o'zi eriga sakam bo'lishligi uchun uni xotirjam qilib qo'yish kerak eng erkak kishini masalan urfda ham hisda hammamizn tajribamizdan o'tgan narsa erkak kishini g'azablantirayotgan narsa qorni ochligi masalan ko'chadan kirgan paytda uyda hech narsa bo'lmasa ovqat bo'lmasa u sakanlik degan narsa yo'qolib ketadi yaxshigina kayfiyatda kelgan odam ham ovqat yo'q bo'lganligini eshitgandan keyin keyin ancha ro'zg'orda bir kelishmovchiliklar kelib chiqishlikka sabab bo'ladi kerakmi shu kelishmovchilik xotin kishiga meni emas uni qilishlik degan gap qisqasi buni e, ko'p tomonlardan qaralinganda ayol kishi eriga xizmat qilishligi vojib degan narsa chiqadi uyga mehmon olib kelsa masalan mehmon olib kelsa xotin choy damlab bermasa meni vojibim emas deb uyda yotibdi xotin kishi uyizda mehmon bir to'da mehmon bor choyni ham damlayapsiz ovqatni ham o'zi qilyapsiz hammasini qilyapti xotin ichda sizga qo'l solmasa o'z o'zidan shu xotinga nisbatan hurmat qalbdagi muhabbat yo'qoladimi yo'qmi uni sakanligi qayerda qoladi xotin kishini sakanligi qayerda qoladi kerakemas bir narsaga aylanib qoladi u faqatgina to'shak uchun bo'lmaydi u shuning uchun ham ibn a rh nikohlanishlik xuddi bir qul bo'lishga o'xshagan bir tomoni bor deb aytganlar bu ibn qayim va ibn taymiya rhiuoh bu kishilarni ki ixtiyor qilgan narsasi ham shu imom shavkoniy bu kishilar aytganlarki xizmat qilishligi vojib bo'ladi ayol kishi ma'ruf bo'lgan narsada urfda ayol kishi eriga urfda nima qilish kerak bo'lsa o'sha narsani qilishligi vojib bo'ladi degan erni ota onasiga xizmat qilishlik mustahab degan buni hammalari shu gapni aytishgan erni ota onasiga xizmat qilishligi mustahab vojib emas ammo erni o'ziga xizmat qilishlik kiyimlarni yuvishligi ovqat qilishligi uyda bor narsani ma'ruf bilan xizmat qilishligi eriga toat qilishligi bu ayol kishini vojibi hisoblanadi ko'p tomonlardan qaraliganda mana shu narsa vojibligi ustun bo'lib ko'rinadi chunki yuqorida aytganimiz kabi agar ayol kishi bunday xizmatni qilmaydigan bo'lsa uni sakam bo'lishligini hech bir ma'nosi qolmay qoladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirganlarida o'zlarini holatlarini ishlarini o'zlari qilardilar degan oysha onamizni hadisida keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kirsalar nima qilardilar desa uy ishlari bilan shug'ullanardi shunda bir savol bo'ladida rasululloh sallallohu alayhi vasalama o'zi nima ish bo'lishi mumkin uyda uyda o'zi hech narsa bo'lmagan bo'lsa ikki oy o'tardi uch oy o'tardi qozon qaynamasdi deb kelgan masalan yuvishga kir yuvishga o'zi kiyimni o'zi bo'lmasa hammada o'zi bitta kiyim bor ustida unda kir yuvilib yotadigan holatda ham bo'linmagan kiyimni o'zi bo'lmagan ovqat qilinmaydiki unda kosatovoq yuvish boshqa narsa qilish degan ishlar bo'lmasa uy bir torgina bo'lsa bitta b'yro bor <laughs> boshqa bir supuriladigan boshqa bir nima qilinadigan joyi ham yo'q o'zi uy ishlari bilan shug'ullanardilar rsululohsallallohu alayhi vallam termiziyi rivoyatida kelgan rasululloh oyoq kiyimlar uzilgan bo'lsa o'shani tuzatishlik va hokazo bir uyga nima kerak bo'lsa shuni qilardilar degan ya'ni bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamiz bilan birga sherik bo'lib turib qilardilarki e, ayol kishi shu erini nimasini ko'rsa yonida turganligini mana shu ishda işte sherik bo'layotganligini ko'rsa xotirjam bo'lish bu husnul bu buni dalil qilinmaydiki er o'zi qilishi kerak ekan uyga kirganda hamma ishini degan narsaga dalil bo'lolmaydi bu gap va yana ayol kishi erini iznisiz qilish kerak degan narsa mana g'arb hayotida shu narsani oldin surdi ular kinolar teleseriallar hammasi qaysini ko'rgansiz eridan so'raganligini men bir ko'chaga chiqib kelaynmi men bir joyga borib kelayn ota enamnikiga borib kelaynmi deb so'ragan savol ular uchun xorlik hisoblanadi ayollarga nega endi eri masalan bir joyga ketmoqchi bo'lsa xotindan so'ramaganda xotin eridan so'rash kerak mana shu narsa jamiyatda buzilishlikka olib kelmadimi ularda nimasiga tahlid qiladi odamlar u jamiyatda keyin farzand keyin nima bo'ladi uni farzandni tarbiyasi nima bo'ladi boqish xuddi shunday erkaklar ularda boqish ham vojib emas ayol kishi o'zini yegan ovqatiga o'zi pul to'laydi uyda bo'layotgan to'lovlarni yarmini xotin to'lasa yarmini er to'laydi xuddi shuni hozir mana shu biz yashab turgan jamiyatda ham shuni ko'rib judayam yaxshi ekan shu narsa deydigan odamlar dinni hidini ham hidlamagan odamlar bu bizni biz dinimizda hududlar bor bizni dinimiz shu narsani xohladiki er xotin bo'lgan paytda bir hukumat tashkil topdi u hukumatni raisi bo'ladi boshlig'i bo'ladi boshliq boshliqdek bo'lishi kerak hukumatda hukumat raisiga qo'l ostidagilar agar itoat qilmasa u hukumatda bir totuvlik bo'lmaydi hech qachon qachonki hukumatda o' men ham senga o'xshagan bir shaxsman shunda teng bo'lishim kerak deb turib olsa ikkita hukumatda boshliq chiqdimi u yerda albatta urush bo'ladi hech qachon unda totuvlik bo'lmaydi bunisi o'ziga tortadi bunisi o'ziga tortadi buni hammamiz bilamiz buni xuddi shu narsani musulmonlarga ular tadbiq qilmoqchi bo'ldi uni xotin kishini mazlumligi tarafidan kirib keldi ular sen mazlumsan sen haqingni bilmaysan sen mutaxallifsan sen qaloq o'qimagan odamsan o'qimishlik ayollar eriga itoat qilmaslik kerak o'qimishlik ko'cha ko'rgan oliy ma'lumotli ayollar bo'lgandan keyin ular tushungan ayol bo'lgandan keyin eriga itoat qilmaslik kerak ular chunki ular o'zini haqqini huquqini biladi himoya qilishdikni qishloqda o'sgan hech narsani bilmagan maktabda o'qimagan qizlar <laughs> bo'layotgan bo'lsa gap shu ekan deb yuraveradi deb mana bu buzishlikni bir katta bir yo'li bo'ldi bu xuddi kinolarni anvisi shu buzishlik nimasi shaytonlar mana shu odamlarni doim mana shu oilani buzishlikka harakat qildi biz ularni hammasini yig'ishtirib tashlab qur'oni sunnaga qaytishimiz kerak ho'p qaraylik qur'oni sunnada haqlar nima o'zi xotin kishi qanday darajada bo'lishi kerak demak xotin kishi eriga itoat qilish kerak eriga xizmat qilish kerak va erini iznisiz ko'chaga chiqishligi mumkin emas erini iznisiz agar ko'chaga chiqib ketsa mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunda hozir bir hadislar bor inshaalloh darsimiz davomida men o'qib beraman sunan termiziyda hadis kelgan buni hasan degan ekanlar termiziy rohimaulloh abu umaratil bahliy roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vassallam hajjatul vadoda aytgan ekanlar hajjatul vadoda ayol kishi erini uyidan biror narsani chiqarmaslik kerak degan erini uyidan biror narsa chiqarmaslik kerak hatto taom hammi e rasululloh deb so'radilar hatto taom ham chiqarish mumkinemas eridan beso'roq bir joyga bir narsa berib yuborish mumkin emas hatto taomni hammi deganlarida dig bizni de eng yaxshi molimiz o'zi taomku dedilar rasululloh ya'ni eng yaxshi molimiz taomku bu degani eng yaxshi narsani beribyuborasanmi degani demak ayol kishi erini uyidan otasiniga bo'ladimi qo'shnisiga bo'ladimi boshqaga bo'ladimi nimani berib yuborsa u o'g'irliq hisobida bo'ladi muxolafat bu shar'iy xilof bo'ladiu agar o'ziniki shaxsiy mulki bo'layotgan bo'lsa mahrga olingan narsa bo'lsa yo o'zini tijorati bo'lsa yo merosga tushgan bir qanday bo'lsa ham o'zini <imitati> shaxsiy mulki <imitati> bo'lsa u xohlagan narsasiga sarflayveradi <imitati> uni <imitati> ayol kishi o'ziniki o'ziga o'shanda ham eri bilan husnul muosala yaxshi yashashlik uchun erini ko'nglini xotirjam qilishlik uchun mana shu joyga men shu pulimni sarflamoqchiman deb eriga aytishligi mustahab narsa u chunki bu erni ko'nglini sindirib qo'yishlikka olib kelmaslik kerak chunki xotin sakan bo'lishi kerak eriga dedikku u ayol eriga itoat qilishligi erini buyrug'idan chiqmasligi degan narsalarga tagiga kirgizib qarasak agar hatto o'zini puli bo'lgan narsalarda ham eridan bir ko'nglini xotirjam qilishlik uchun maslahat tarzida men shuni shu yoqqa berib yubormoqchiman berib yuoryapman deb aytib qo'ysa yaxshi bo'ladi lekin so'rashligi shart emas uni ammo eriga tegishli bo'lgan narsa bo'lsa hozir o'qigan hadisimizda abu umamani hadisida rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror narsani ayol kishi chiqarishligi uydan chiqarishligi çıkarsız, mumkin emas degan ammo oysha onamizdan sahihaynda kelgan hadisda qaysiki ayol erini molidan bir joyga bir nafaqa qilib yuborsa eri bilmasda eri bilmasdan nafaqa qilib yuborsa eriga ham yarim ajri eriga bo'ladi degan hadis kelgan eridan so'ramasdan qilib yuborsa u biladiki ayol kishi eri baribir rozi bo'ladi eri urfda rozi bo'ladigan narsalar bo'lsa ayol kishi so'ramasdan ham eriga aytmay bergan bo'lsa u hech narsa emas eriga ham ajri bo'laveradi bunga ham ajri bo'laveradi faqat bu narsa ma'ruf bilan bo'lishi kerak er xotin o'rtasidagi muomala ma'rufga qurilgan ma'ruf deganligi urfda yaxshi deb aqlli odamlar urf bo'yicha shunday qaraganda yaxshi hayot bo'lyapti deydigan holat bo'lishi kerak shariatga teskari bo'lgan narsa ma'ruf bo'lmaydi hech qachon yana haqlardan hozir aytganimiz demak ayol kishi eriga itoat qilishligi xizmat qilishligi va uydan biror narsani erini iznisiz e, chiqarmasligi kerak va yana erini iznisiz ko'chaga chiqmaslik kerak tashqariga bir joyga chiqmoqchi bo'lsa bir joyga hatto o'zini ota onasini uyiga bormoqchi bo'lsa ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam hajjatul vadoda aytgan gaplar innahunna avanin indakum deganlar avanin degani ya'ni asiro ayollar sizlarni oldilaringda asir deganlar asir deganda bu xuddiki bi qamoqda asir bo'lib turgan kishidek demak ayol kishi omonat omonat bo'lib turgandan keyin ularni yedirish ichirish yaxshi muomala qilishlik zulm qilmaslik erkakni haqqi ustidagi lekin ayolni haqqi o'sha asir bo'lib turishlik asir <laughs> bu eri ruxsat bergan joyga boradi er ruxsat bermagan joyga bormaydi endi bu din dushmanlari bu narsani buzishlikni judayam eshigidan kirib kelgan nega ayol kishi bir joyga chiqmoqchi bo'lsa eridan so'rash kerak deydi bu xorlik bu teng huquqlilik emas bu mana shu hozirgi jamiyatda ko'ravering bu narsa ularga dinda yurmaydigan ollohga iymon keltirmagan odamlarga umuman to'g'ri kelmaydi bu ayollar eridan so'rab bir joyga borishligi ularga to'g'ri kelmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam asmob in yazid roziyallohu anhoni ko'rdilar shunda sen turmushing bormi deb so'radilar ha men erga tekkanman erim bor <laughs> dedi shunda ering bilan seni holating qanday turmushda yashayapsizlar deganda u ayol aytgan ekanki men erimga hech qanday xizmatiga kuchimdan kelgancha to'xtamasdan xizmat qilaman degan ya'ni qo'limdan kelgancha xizmat qilaman deganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu narsaga sen juda qattiq e'tibor bergin qaragin seni ering yo seni do'zaxing yo jannating dedilar ya'ni bu ayol ering seni yo jannating jannatuki tukir degan ekanlar ya'ni ering seni yo jannating yo seni do'zaxing bu degani shu er sababli do'zaxga kirasan yo shu er sababli jannatga kirasan degani op sahihda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki agarda ayol kishi besh vaqt namoz o'qiydigan bo'lsa va ro'zasini tutadigan bo'lsa va nomusini saqlaydigan bo'lsa farjini saqlaydigan bo'lsa ya'ni haromdan o'zini saqlaydigan bo'lsa va eriga itoat qiladigan bo'lsa unga jannatni sakkizta jannatni hamma eshiklari ochib qo'yiladiki ki, xohlaganidan kirsin deb xohlagan eshigingdan kir deb ochib qo'yiladi mana bu sahih hadisda kelyapti demak buni sharti besh vaqt namoz o'qishligi ro'za tutishligi farjini haromdan saqlashligi o'zini irzini nomusini saqlashligi va eriga itoat qilishligi va atoat zavjaha eriga itoat qilsa bu narsa ko'pchilik hozir jamiyatdagi ayollardan u narsani topmaymiz eriga itoat qilayotgan narsalar faqatgina eriga o'zini shahvatiga to'g'ri kelgan joyda itoat qiladi shahvatiga to'g'ri kelmasa itoat qilmaydi erini g'azablantirishlik erini na nafratlantirishlik ularni qiziqtirmaydi u ayolni unaqangi ayol hozir rasululloh aytyaptilar yo seni jannating yo do'zaxing deyaptilar ayol kishi o'zini qo'yib ko'rsinchi men qanday holatdaman o'zi deb demak mana shu uni rozi bo'lib olloh rozi bo'lib nojot topishlikka olib keladigan yo'l shu o'zi degani eriga itoat qilishligi bu namoz o'qib ollohni haqqini ado qilgandan keyingi haq otasi va onasidan ham ustun turadi erga tekkan ayolni huquqi ya'ni eng katta huquq ayol kishi uchun erni haqqi bo'ladi erini nafratlantirgan erini norozi <laughs> qilgan erini g'azablantirgan ayol nojot topishligi juda judayam qiyin bu hududlarni ado qilolmasa bu turmushda ayol <laughs> yashagandan ko'ra ajralgani yaxshiroq bo'ladi ya'ni bu hayotda <laughs> ketsa do'zax bo'lib ketishi mumkin ayol kishi yo yashaydigan bo'lsa ma'ruf bilan yashasin itoat qilib turib qaysiki bir ayol agar dunyoda eriga ozor beradigan bo'lsa eriga ozor beradigan bo'lsa hureinlardan unga nasib qilingan huriinlar aytar ekanki olloh seni la'natlasin sen bunga ozor bermagin yaqinda sendan bu ajralib bizni oldimizga keladi der ekan ya'ni buni iborasi dahil deganlig senda vaqtinchalik turibdi yaqinda bizni oldimizga keladi degani ysikyfa yaqinda u seni oldingdan bizga keladi degani ya'ni er kishi dunyodan o'tsa agar jannat unga nasib qilgan bo'lsa huri inlar uni kutib oladi mana shundan istidlol qilib ulamolar aytishar ekanki agar er xotinini shu hayotda yaxshi ko'rib xotini bilan yaxshi yashagan bo'lsa oxiratda ham shu xotini unga xotin qilib beriladi agar shu xotinini yaxshi ko'rmagan bo'lsa xotin erini yaxshi hurmat qilgan bo'lmasa oxiratda o'rtasi ajratiladi ular degan mana shu hadisdan istilo qilishgan ekan ya'ni qaysiki e, ayol kishi agar eriga ozor bersa ozor berishlikni turi ko'p judayam ozor berishlik turi ko'p yo'qchilik bilan ozor berishligi mumkin eriga unimiz yo'q bunimiz yo'q falonchilar unday yashayapti pistonchilar bunday yashayapti bizda hech narsamiz yo'q biladiki ayol kishi shu gaplardan eri ozorlanadi erini telefonni titkilasa eri ozorlanadimi nima qiladi titkilab janjalni ko'paytirib bilib turib ham shu narsani kovlashtirib o'ziga o'zi janjal orttirib olib allohni g'azabiga uchrashlik kerakmi shu ayollarga mana yani bu narsa o'ziga o'zi qilish degani bu ozor berishlikni juda yam turi ko'p buni eng katta ozor berishliklardan erini kamsitishlik bo'ladi uni qadrini yerga urishlik bo'ladi erini orqasidan g'iybat qilib yurishligi bu erini ozor berishlikni eng kattasi bu uni yedirsa ichirsa kiydirsa keyin orqadan eshitsaki u xotin uni g'iybat qilib yurganligini meni erim bunaqa meni erim bunaqa ba'zi ayollardan eshitasiz erim yomon kinolar ko'radi deb gapirganligini nega nima kerak bu ishni gapirib erini bir kuni shayx mustafa hafizahullohdan bir ayol so'rayapti studiyada savol beryapti bir kuni uyga kirib qolsam erim buzuq kino ko'rib o'tiribdi ekan deb savol boshlayapti keyin shu yerda şey to'xtatdida shayx aytdiki sen dedi qanaqa ayolsan o'zi uyga kirsam erim buzuq kino ko'rib o'tiribdi demasdan bir ayol erini shunaqa holatda ko'rsa deb so'ramaysanmi nega o'zingni eringni bunday dunyoni oldida sharmanda qilyapsan dedi bo'ldi gapirma senga boshqa javob bermayman dedi yana haligi ayol gapirayotgunedi o'chir ovozingni bo'i o'chiringlar buni ovozini dedi men bunga javob bermayman dedi bunaqangi ayolga javob bermayman men dedi haqiqatda eri xop gunohkor ekan yomon ekan eriga ozor berib uni shunday xalqni ichida jamoatni ichida sharmanda qilishligi kerakmi shuni demak mana bu eriga ozor berishlikni katta bir ko'rinishlaridan bu yoki erni qarindoshlariga erni ota onasiga ozor berib mana hozir biz yashab turgan jamiyatda hozir erini eri xotinini iri hurmat qilayotgan yemakka olib borayotgan ekan ichmakka olib borayotgan degan odamlarni o'shalarni onalarini ko'chaga chiqarib qo'yyapti onasi kelsa uyga kirgizmas ekan onasi tuqqan onasi katta qilgan onasi uyiga ziyorat qilgani kelsa hozir vaqtimiz yo'q deb eshikni yopib qo'yganlarini eshitib o'sha bilan qo'shnichilik qilib turib yaxshi muomala qilib yaxshi odamlar o'shalar deyilyaptida endi men hayronman bu holat biz qanaqangi bir ko'z qarash bilan qaysi bir ko'zoynak oynak bilan qarayapmiz biz yani yaxshilik bilan yomonlikni farqiga bormaganligimizdan bu rasululloh <laughs> <laughs> sollallohu alayhi vasallam aytganlarki sahiy xabarda agarda men bir kishi odam odamga sajda qilishligini buyurganimda edi ayol eriga sajda qilsin deb buyurardim deganlar ya'ni bu erni ayol ustida haqqi ko'pligida lekin sajda qilishlik mumkin emas dedilar buni aytganliklarini sababi ibn jabal yamandan kelgan paytda rasulullohga ke salom berib rasululloh bilan ko'rishgan paytda rasulullohga sajda qildi rasululloh sajda qilmagin nega bunday qilyapsan bu ish mumkin emas deganlarida ey rasululloh men yamanga borganimda ko'rdim u yerdagi odamlar o'zlarini ahli ilmlarini ulug'larini shunaqa qilib sajda qilib ulug'layetgan ichimdan o'tkazib qo'ygandimki bu ulug'lashlikka faqat siz haqlisiz ey rasululloh men madinaga borsam albatta rasululloh bilan uchrashsam rasulullohga sajda qilaman deb niyat qilib qo'ygandim shu uchun qildim degan shunda rasululloh aytdilar yo'q sajda qilmagin dedilar demak moozni qilgan ishi haqiqiy sajda bo'lgan faqatgina enkayib qo'yishlik bo'lmagan sajda qilmagin agar odam odamga sajda qilishligi mumkin bo'lganda edi xotinlar eriga sajda qilishlikka buyurardim nima uchun bu haqlari juda katta bo'lganligidan shu darajagacha borishgacha aytganlarda bu juda katta haqi borligidan biz yana bu narsani bir qolipga solib uchun aytaman oila masalasi juda judayam og'ir masala bu yengiltak qaraladigan narsa emas shuning uchun ham robbul alamin buni miza deb aytdi bunda o'zini hududlari bor erni o'zini hududi bor xotinni o'zini hududi bor mana shu hududdan chiqib ketgandan keyin zulm qiladi o'ziga ham boshqaga ham zulm qiladi hali inshaalloh bu haqida biz suhbatimiz uzun bo'lsa kerak allohu alam birinchi boshlash hali kirish qismi bizga bu ayollar o'zlarini hududini bilib olishligi kerak erkaklar tomonidagi hududini bilib olishligi kerak erkakdan o'zini teng qo'ymasin yoki ba'zi holatlarda erkakdan ustun qo'ymaslik kerak erkak ko'chadan uyga kelsa taftish boshlanmaslik kerak uyda qayerda edingiz boya kim bilan gaplashayotgan edingiz boya telefonda gaplashgana men sizga telefon qilganimda telefoningiz zaynab berdi kim edi o'sha nima qancha vaqt gaplashdingiz u bu bilan kim edi nima edi tahqiq boshlanadi aka aytganday abjad bo'yicha alif beti bo'yicha boshlanadi birinchidan u ikkinchidan bu deb bu ozor bermaydimi erkak kishiga haqqi bormi shunday so'rashlikka surishtirishlikka nima meni haqqim yo'qmi degan narsalar bu kino ko'rishdan o'rganilingan narsalar yo'q haqqi yo'q ayol kishini erni surishtirishlikka bunaqa qilishlikka haqqi yo'q uni chunki ozorlanadi ozorlandimi o'zi sakan yo'qoladi ayol kishini eriga nisbatan sakam bo'lmadimi u ayol o'zi maqsad yo'qoldi degani o'sha turmush buziladi degani yo buzilmasa ham jarlikni ustiga qurilib nimalardir tirab turilgan boyagi bir narsaga o'xshaydi u bir kuni kelib turib buzilib ketganga o'xshaydi u shakl turgan bilan qancha qancha oilalarni ko'rasiz shakli oila bo'lib turgan bo'ladi hatto davlat rahbarlarini oilalarini ko'rasiz bir necha paytdan beri oilasi bilan yashamaydi lekin nomiga o'sha falonchi xotinni taloq qilib yuboribdi degan narsa uni avtoritetli deymizmi nimasiga to'g'ri kelmaydi uni obro'yiga to'g'ri kelmaydi o'sha uchun u xotini bilan nomiga xotin bo'lib turaveradi u ham buyoqda o'zini ishini bitirib yuraveradi bunisi bi ham buyoqda o'zini ishini bitirib yuraveradi nomiga xotin o'shalarga havos qilib musulmon odamlarga nima bo'ldiki biz o'shanaqangi bir mustahab qilishni ham bilmaydigan tohirat nima iymon nima bilmaydigan odamlarga taqlid qilamizmi biz yashaganda yo olloh taoloni qonuni bilan yashaymizmi agar musulmon bo'laditgan bo'lsak ollohni qonuni bilan yashayditgan bo'lsak biz o'zimizni hududlarimizni bilaylik bizni hududlarimiz mana shu olloh taolo buyurgan narsani qilishligimiz kerak bu hayot bir qisqagina hayot hayot hammamizdan o'tib ketadi bu hayotda janjal mojaralar bilan qalbimizni hiqtga bir birimizga bo'lgan gina gudratlarga to'ldirsak kerakli narsada mashg'ul bo'lib qolamiz biz bu narsani eng kattasi er xotin o'rtasidagi shu tortishuv janjallar xotinidan bezor bo'lib turib ko'chaga chiqib ketib erkak kishi boshqa bir yerlarda uxlab bi yotib yurganligi ollohdan qo'rqmaydimi o'sha ayol erini bunday ozor berib turib ko'chaga chiqarib yuborsa o'lib ketmaydimi deb qo'yadi agar birorta nasihat bersa ham shunchalik darajada ollohga jur'at qiladimi bu bu o'lib ketmaydimi deganligi ollohga jurat qilish bu olloh taolo o'sha holatda buni qattiq jazolab qo'yishligi mumkin ya'ni e, nuh alayhissalomdan so'ralinganda bu dunyo qanday topdingiz bu dunyoni deganda bu dunyo xuddi bir eshikdan kirib narigi eshikdan chiqqanga o'xshaydi deganlar yan isroilyotlarda kelgan xabarlarda hayot hali nuh alayhissalom ming yil yashagan odamlar ming yil yashagan odamdan chiqqan gap bu bu eshikdan kirib narigi eshikdan chiqqanga o'xshaydi deb bizbizni hayotimiz qanday oltmish yil yetmish yil yashaymizmi yo'qmi uni ham yigirma yil yoshlik bilan o'tib ketyapti g'animat emasmi odam odamga g'animat emasmi shu paytda ollohga toat qilib bir jannatga kirib oladigan ishni qilib qolishimiz kerak emasmi nima kerak bir birini qo'zg'ab bir birini g'azablantirib nafratlantirib allohni g'azabiga uchrab borishligi er xotin o'tirgan joyda yo'q joydan bir biri bilan urushib janjallashib qayerdagi mojaroni ko'paytirib o'tiradi olib keling ikkalasini o'tqazib qo'yib gaplashib ko'rsangiz birorta gap tutayni bo'lmaydi hammasi shu to'qchilikdan bekorchilikdan kelib chiqayotgan bo'ladi kino ko'rgandan kelib chiqayotgan bo'ladi asli yanaham aytsak chunki kinodagidek yashamayapti bu kinoda unday qiladi kinoda bunday qiladi sen bunday qilmaysan deydi tili bilan aytmasa ham holati bilan aytadi mana bu narsa bizni jamiyatimizni buzilib ketishligiga olib kelyapti alloh subhanava taolo qur'onda ayol kishi bilan erkak kishini bir biriga libos degan hunna lakum va antum libos odamga nima uchun kiyiladi ham chiroy bo'lishligi uchun ham u manfaat bo'lishligi uchun issiqdan saqlaydi sovuqdan saqlaydi avratini to'sib turadimi ayol kishi libos bo'lgandan keyin erkakni avratini to'sish kerak emasmi erkakka manfaat bo'lishi emasmi erkakka chiroy bo'lishi kerak emasmi haligi aytilinganday uzukka ko'z qo'yganday bo'pti deydi bir narsalar mos tushsa bir biriga xuddi o'shanday ular sizga libos sizlar ularga libos degan ba'zi bir oilalarni ko'rasiz o'zini o'zi sharmanda qilib turib avratini ochganligini ko'rasiz hattoki er xotinchilik muomalasini chiqib tashqariga aytib berayotgan ayollar bor rasululloh aytdilarki sizlarni ichlaringda bormi shunaqa ayollar er xotinchilik muomalasini bir biriga aytib berayotganlar bormi bir ayol turib bor ey rasululloh bularni ichida mana shunaqangi odam bor gapiradi bir biriga bular deganda bunday qilmanglar bilasizlarmi buni misoli nimaga o'xshaydi bir shayton erkak shayton ayol bilan ko'chada bir biri bilan yo'liqib xalqni oldida bir biri bilan qo'shil qovushganga o'xshaydi degan o'zini holatini er xotinchilik muomalasini ko'chaga chiqib shayon qilayotgan ayollar xuddi mana shu shaytonni ishini qilayotgan bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki men sizlarni jannat ahlidan bo'lgan ayol kimligini xabarini beraynmi dedilar a -udu. al vadudul valudul aud al vadudul valudul aud mana shu ayol ya'ni jannat ahlidan bo'lgan ayol eriga vadud ya'ni erini yaxshi ko'radigan ayol qalbida eriga nafrat saqlab yuradigan erini yomon ko'rib yuradigan ayol emas va yana valud eriga farzand tug'ib beradigan ayol xuddi shu farzand tug'ishlikni hozir oldini olib turib kimlarga taqlid qilyapti bitta farzand ikkita farzand deb bo'ldi tamom quflab tashla yopib tashla degan gaplar chiqyapti masalan shu bilan yoshi katta ayollar yoshlarga targ'ib qilib yuradi katta jamoatlarni ichida bo'ldi yetadi shu ham senga yop hammasini deb rasululloh sollallohu alayhi vassallam sunnatlariga teskari narsa ko'payinlar men sizlarni ko'pchiliklar ko'pliklaring bilan faxrlanaman dedilar rasululloh aytyaptilarki jannat ahlidan bo'lgan ayol erini yaxshi ko'radigan ko'p farzand tug'ib beradigan va eriga kamchiqim bo'ladigan ayol dedilar ya'ni aud deganligi eriga foyda keltiradigan ayol musrif bo'lgan bor narsani yo'q qilib tashlaydigan iloji boricha masalan ba'zi bir odamlar e, ikkita yoki ko'proq uylar bittadan ko'p uylangan bo'lsa mana shu holatlarda ko'rib qolasizki ayollar bir biriga kız qizg'onganligidan erini molini isrof qilishlikka harakat qilayotganlar bor yo'qotishga harakat qiladi shuni bu jannat ahlidan bo'lgan ayolni xulqi emas bu aud deganligi rasulullohni bu eriga manfaat keltiradigan ayol degani ya'ni baraka keltiradi bu turmush ishlarida yordam beradi hech bo'lmasa yordam berish qo'ldan kelmasa ziyoni tegmaydi ziyoni tegmasligini o'zi bir katta bir, bir yordam bo'ladi ayol kishi o'sha ro'zg'orda juda katta o'rni bor farzandni tarbiyalash jamiyatga xizmat qiladigan alloh taologa ibodat qiladigan solih kishilarni chiqarishlik alloh subhanava taolo hammamizga foydali ilm bersin alloh taolo o'zi isloh qilsin oilalarimizga isloh qilsin alloh taolo hammamizga tavfiq bersin erlarga xotinlarga tavfiq bersin alloh taolo o'zi xohlaganday oila bo'lishligimizni o'z alloh taolo o'zi shunga tavfiq bersin ta hozirgi kunimizdagi eng katta bizni katta bir kamchilik tomonimiz shu oila tomonidan katta panddeyapmiz biz hammamiz ya'ni kattayu kichik oila tomonidan qattiq pand tiyyapmiz inshaolloh mana shu narsani bir yo'lga qo'yishlikka harakat qilaylik bu uchun ollohdan madad so'raymiz alloh taolo o'zi inshaalloh yordam beradi inshaalloh